Yangi o'rganayotgan shogird aka-ukalarimizga foydali video bo'ladi. Qay holatda, qay tarzda klapni tortishligini, motorimiz issiq, ochib bo'lgandan keyin video davom etkazaman. Pastga rostmana klapni bosgan holatdagisi birinchi metrga keladi. Hozir bir kuruk aylanib ketsa, tepa ikkinchi metrga keladi. O'sha shogirdlar ham ikkala qulog'i bilan tinglayapti. Pastda bittasi, tepada bittasi. Bunaqangi ma'lumotlar sizlarga aytganmidim? Yo'q. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Xo'p, bir damas o'qib qo'ygan edik. Video qilyapman. Xo'p, zamina qilinadi, klapni tortiladi. Yangi o'rganayotgan shogird aka-ukalarimizga foydali video bo'ladi. Qay holatda, qay tarzda klapni tortishligini, motorimiz issiq, ochib bo'lgandan keyin video davom etkazaman. Hop, tepasini ochib bo'ldik. Birinchi o'rinda svichani yechmasdan, boshqa oldiga kirishga yo'q, masalan, orqadan mahavoydan tini ko'rmasdan ko'rsataman, qanaqa qilib birinchi metrga topib olishdi. Mana tepa chiqaruvchi, tepa kiruvchi klapinlarda oxirgi 3-klapan, kiruvchi klapinimiz pastga rostmana klapini bosgan holatdagisi o'sha holatda birinchi metrga keladi. Hozir biz aylantiramiz. Sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. O'tib ketdi. Mana shu holatda klapni to'liq bosildi. Kamerada payqash qiyindir, lekin o'zim nazoratga oldim. O'shanda mana chiqaruvchi birinchi, uchinchi, kiruvchi ikkinchi, kiruvchi birinchi tayyor bo'ldi. Klapni tortishga hozir buni tortamiz. Keyingi metrga olib kelishni ham tushuntirib o'taman. Xo'p, mana klapni tortdik. Asosiy chiqaruvchilar sal razmeri tushgan ekan. Uni tortib qo'ydik. Pastda shogird zamina qilyapti. Mana hozir atirkani olasizlarda. Pastda kalin pastki shkif bor, ko'rinadigan sizlarga. Nima motorda shkifi bor. O'sha yerga bitta metrga berasiz, shkifni qirog'iga. Bitta metrga bergandan keyin kirishga bitta metrga beriladi. Bir kuruk aylanib ketsa, tepa ikkinchi metrga keladi. O'sha shogirdlar ham ikkala qulog'i bilan tinglayapti. Pastda bittasi, tepada bittasi. Bunaqangi ma'lumotlar sizlarga aytganmidim? Yo'q. Aytmaganman. Chunki shogird bunda tez o'rganib oladi-da. Ertaga o'zim qilib o'raman deb o'zim bilaman deydi. Albatta bu hazil, lekin sekin aytmasdan o'zi ko'rib o'rgangan bo'lak. Amaliyotda sinab, o'zi ko'rib, qay holatda kelsa ikkinchi metrga, qay holatda kelsa birinchi metrga. To'g'ri aytam ketish kerak, lekin vaqti bor. Vaqti bugunagina qara. Bilib olishding. Aylantirish o'rayman. Yo'q, bo'ldi, metrga keldi. Metrga keldi, xudo xolasa. O, chiziqqa keldi. Yo'q tekkizgan edik. Endi qaysi klapni tortiladi deydigan bo'lsalaring, mana chiqaruvchi ikkinchi, kiruvchi uchinchi. Xullas, legirovkalarni qilamiz, yopamiz. Kuzatishda davom etasizlar. Xo'p, avtolarni kuyamiz, tepa kirishkalarni yopdik. Akamiz Korelyux koreyskiy moy 1530 ga kuyib yurardi. Hozir ham shuni kuyyapti. Mashinamiz adashmasam 51800 oshib yuribdi. Xudo xolasa 530 da kuyyapmiz. Edeta avtol 4 litr. 2.8, 2.9 salkam 3 litr yaqin moy kuyiladi. Nimaga 3 litr deydigan bo'lsalaring, hozir moyni kuyamizda. Hali pastda maslak filtr qatirmaganmiz. O'tgan yilda Tiko avtomobilda ham kichkinagina ma'lumot berib o'tgandim. Yana berib o'taman. Damas filtr qotmadi, avtol kuyildi. Mana yerda sentralniy kabeli bor, zajiganyani tushiramizda. Mashinani xalostoy qilib, pastda tog'ora bormi? Bor ekan. Mashinani zavod qilamiz. Endi kamerada ko'rinmaydi. Shogird ko'rib tur. Aha. Rangi tinglashadi, yo'q kamerani. Yo'q, svet. Bo'ldi. Bo'ldi.
Mana motor aylanib yangi avtobusni so'radi. Kanaldagi, nasosdagi moylar buni tushib ketadi. Ma'lumotimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Joninglar sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda, yaxshi videolarda ko'rishlik nasib qilsin.